halovati deb nomlanadi. Ular asosan she'rlar, dostonlar, drama va ba'zi tarjimalardan tuzildi. Qalb sadoqati, erk saodati deb atalgan 2 jild maqolalar, bahslar, adabiy o'ylar, suhbatlar, sharhlar, xotiralar va dil tubiga cho'kkan lahzalar kitobidan o'rin olgan hikmatli yodnomalardan iborat. O'zbek tarjima san'atida o'ziga xos maktab sohibi bo'lgan ustoz shoirning yaxli tarjimalari 2 jilddan iborat.